hamma narsa o'zlaringa qo'llaringda. Hamma narsa. Mana kitobni o'qinglar, buyuk odamlarni tarixini o'qinglar, hech kimga oson bo'lmagan. Tayyor narsa hech qayerda yo'q. U osonlik bilan erishilgan muvaffaqiyat u vaqtinchalik. Qiyinchilik bilan, yana bir marta qaytarmoqchiman, bilimni hech kim olib qo'ya olmaydi sizlarga. Nima uchun men o'zim kelib sizlar bilan ko'proq uchrashaman, sizlar bilan gaplashaman. Sizlar shuni unutmaslaring kerak-da, mana ko'proq o'qislaring buyuklik mehnatdan keladi. Nima uchun sharoit yaratyapman? 50 yil oldinga harakat qilsak, sizlar qilasizlar. Mana shu sizlarning Timurbeklar maktabi bilan mana shu akademiya bir bo'lgani, men sizlarni hamnafas bo'lib sizlar ulardan o'rnak olib, ular sizlarga ustozlik qilish uchun sizlarni birga qilganman. Ana shuni hech qachon unutmanglar.